Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Toni. Bugungi videomizda do'stlar, admin bo'lish siri, qanday qilib administratorlikka zaifga tashlanadi, admin bo'lish uchun nimalar kerak, shuni o'rganib chiqamiz do'stlar. Videoni ko'rishdan oldin do'stlar, like bilan podpiskani bosib qo'ysanglar menga motivatsiya bo'ladi. Bo'lmasa videoni boshladik. Administrator bo'lish uchun nimalar kerak? Birinchi o'rinda server qoidalarini yaxshi bilish, serverda muntazam o'ynash va serverda odamlarga yordam berish va shuni o'zi yetadi. Sizlar yana bitta narsani bilmaysizlar, yaxshi ariza tashlash. Buni ham hozir o'rgatib ketaman. Birinchi o'rinda Grand Mobile'da o'zini serveriga kirib olamiz, ofitsialniy. Bu yerdan 38-server tanlaymiz. 38 mashina tanlaymiz. Mana shu knopkani ustiga bossak, bizga rol beriladi. Mana bosganimizdan keyin add roli chiqdi. Mana 38-chi endi pastga qarasak, mana novost serveri 38 turibdi. Yana bitta joy bor hozir. Pastda mana fraksionni Discord kanali degan joy bor. Mana shu yerda kiramiz, mana shu yerga. Xo'p, ular mana shu yerga kiramiz. Mana shu yerdan 38-serverda kanalini ustiga bosamiz. Mana 38-serverda kanali. Bu silkasi mana shu перейти на сервисlarda выступит turgan bo'ladi. Kirmagan bo'lsanglar, eshikka kiramiz. Bu yerdan shu reklamasini qidiramiz administrator bo'lish uchun. Xo'p, xullas nomzodlar degan kanalga kiramiz 38-serverda. Keyin mana qanday qilib administrator bo'lish mumkin degan joy bor. Mana shu ustiga bosasizlar. Kirgandan keyin bu yerda ma'lumotlarda berib o'tgan kandidatlarga talablar real yoshi 16+, 14+dan ham olishadi. Aqlli, muloyim, savodli, yozma nutqqa ega bo'lish mashinalari sizlarda bo'lishi kerak. Serverda jiddiy buzilishlar va faol jazolar bo'lmasligi. Xullas shularni o'qib chiqasizlar, yodlab olasizlar. Bu yerda eng muhimi bor, bu yerda maslahatlar degan joy bor. Mana tepadan turibdi. Maslahatlar degan joy bor. Bu yerda eng muhimini berib o'tgan. Eng muhimi bu yerda maslahatlar degan joyda yaxshilab o'qib chiqinglar. Nima degan bu yerda? Qo'rqmang, xavotirlanmang, uyalmang. Avzon paytida, ya'ni uyalmang, xavotirlanmang deyishgan. Yana bitta kerakli joy bor bu yerda. Ma'lumot degan joy bor. Mana pastda turibdi. Mana shu ma'lumot degan joyga kirasizlar. Men kirgandan keyin bu yerda ham nikni to'g'ri yozishni aytgan. Mana shu ariza tashlayotganingizni nikni to'g'ri yozing. Birinchi o'rindan nikingiz RP nik bo'lishi kerak. Misol uchun ism familiyangiz bo'lishi shart. Qaranglar. Bu yerda aytgan, xo'p, pastga tushinglar hozir. Xullas, bu yerda aytgan nikingiz boshi mana bu tepada yozib qo'yilgan Max Morelli ekan. Mana shu yerda namuna qilib ko'rsatgan. Max boshniki bosh harfi Maxda M, katta harfda yozilgan, oxiri kichkina harfda. Familiyani boshi ham mana shu yerda yozilgan. 38 ga nima degan joy mashina deb aytgan bu yerda. Umumiy suhbatlar va kuratorlar ro'yxati, savollar kuratorlarga qo'yasiz. Bu yerda ham ma'lumotlar berib o'tilgan. Agar sizlar biror narsada savol tushib qolsa, shu savollaringni kuratorlarga bersalaring bo'ladi yoki umumiy suhbatdan odamlardan so'rasanglar bo'ladi. Shu bo'ladi. Va tepada ruxsat etilganlar ro'yxati degan joy bor. Bu joyda sizning arizangiz, agar sizning arizangiz adabrena bo'lgan bo'lsa, ya'ni tasdiqlangan bo'lsa, shu yerda chiqadi sizning tegingiz. Agar shu yerda mana tepadagi o'xshab sariq bo'lib turgan bo'lsa, agar siz mana shu siz ham tegingiz qo'shgan bo'ladi, ya'ni sizga adabrena berishgan bo'ladi.
Mana shu ashuni pastida administrator uchun arizalar degan joy bor. Mana shu yerda ustiga kirasizlar. Mana havolasini berib qo'ygan ariza tashlash uchun forumini. Mana shu ko'k joyda ustiga bosib kirasizlar. Shunaqa so'rov chiqadi. Bu yerdan posteti saytni bosasizlar. Mana kirganlaringdan keyin bu yerda ham jicha ma'lumotlar berib o'tgan. Mana sizning nikingiz degan joy bor. Mana pastda sizning nikingiz degan joy bor. O'zlaringning niklaringni yozasizlar. Misol uchun o'zlari o'yindagilar niklaringni bu erpaniki bo'lishi shart, ya'ni ism familiyalaring yoki o'zlaring bitta ism familiya to'qinglar. O'zlaring ism familiyalaringni yozasizlar. Men Lyuboyni yozyapman. Mana shunaqa yozasizlar. Artem Uzoq yoki boshqalarini yozasizlar. Misol uchun nima desa bo'ladi? Tony Capone misol uchun bo'ldi. Shular shunaqalarni yozasizlar. Pastda sizning yoshingiz degan joy bor. O'zlaringning yoshinglarni bu yerda aniqini yozishinglar kerak. Aldashlar mumkin emas. Mana shu o'zlaringning yoshlaringni yozasizlar. 14+ soladi, 16+ soladi. Ya'ni 14+ deganim 14 yoshdan tepalarini ham oladi. yoshni ham oladi bu yerda. Xo'p, bu yerdan statistika skrinshoti degan joy bor. Bu yerda havolalarni belgilab qo'ygan. Imgur upload, Yapix.ru upload. Mana saytlarga kirib o'zlaringiz o'yindagi statistika skrinshotlaringni короче mana shu yerdan tashlaysizlar. Ashga rasmni tashlaysizlar, u sizlarga shu rasmlaringni nimasini silkasini chiqarib beradi. Mana shu yerga tashlaysizlar uni. Mana ko'rsatilgan, xullas mana shu yerdan kirib o'zlaring qilaverasizlar. Mana pastda akkaunt raqami turgan bo'ladi. O'zlaringni o'yindagi akkauntlaringni raqamini yozasizlar. Raqamni qayerdan topaman desanglar, shu statistikalaringda turgan bo'ladi. Hisob nomerimi, hisob raqamimi, xullas shunday bo'lib turgan bo'ladi. Lyuboyni o'zlaringnikini yozasizlar. Mana ko'pchilik tushunmaydigan joy, siz bilan bog'lanish uchun Discord. Bu o'zlaringning Discord akkauntlaringga kirganda, hozir men o'zlaringning Discord akkauntlaringga kirganda hozir Xo'p, mana o'zlaringning Discord akkauntlaringga kirganda, nima hech ketdi, ammo bo'ldi. Xullas mana pastda V degan joy bor. Mana shu V degan joyda bosasizlar. Xullas ismlaringning tagida joylashgan bo'ladi bu joy. Shu qo'ygan ismlaringning tagida joylashgan bo'ladi. Mana Tony Suvorov mana shu joydagi nimani xullas yozasizlar. Xo'p, endi aytayotgan qo'ng'iroq uchun Discord serveriga qo'shiling degan joy bor. Balki qo'shildim deb yozib qo'yasizlar. Pastda agar lavozimda 21 kundan kam turishingiz tushunasizmi, siz chisiga kiritilasiz degan joyga ha deb yozib qo'yasizlar. Hani belgilab qo'yasizlar. Jamoadagi psixologik muhit siz uchun qanchalik muhim degan joy bor. Bakka ham o'zlaring fikrlaringni yozasizlar. Pastda sizning eng asosiy sifatlaringiz qaysilar degan joy bor. Bakka ham o'zlaringni eng fazilatlaringiz, sifatlaringni yozasizlar.
siz pastda sizni o'yinga nima olib keldi degan joyi bor. Paytda sizni o'yinga nima olib keldi, nima sababdan keldingiz bu o'yinga degan tushunchani berib qo'ygan. Xullas, mana shu yerdan o'zlaring fikrlaringni yozasizlar. Yozib bo'lganlaringdan keyin mana pastda отправить degan joy bor. Mana shu joyda bitta bosasizlar, sizlarning arizalaring ularga ketadi. Ular tekshirishadi. Agar sizlar yaxshi qilgan bo'lsangiz, ular sizlarga одобрение berishadi. Ya'ni tasdiqlashadi. Agar yaxshi, tushunarsiz qilgan bo'lsanglar, ular sizlarga tasdiqlanmaydi. Keyingi yana tashlaysiz, keyingi asha ruxsat etilganlar joyini kutasiz. Xo'p, do'stlar, mana videoni oxiriga ham kelib oldik. Sizlar bilan tonni bo'ldi. Yana shunaqa videolar chiqishini xohlasanglar, like bilan podpiskani bosib qo'yinglar. Bu menga motivatsiya bo'ladi. Yana shunaqa videolar, foydali kontentlar chiqarib turaman. Keyingi video nima bo'lishi haqida yozib ketinglar. Telegram kanalimga ham qo'shilib qo'yinglar. Sizlar bilan tonni bo'ldi. Hammaga omad.